Aka-ukalar, bozor mana shu yerdan boshladik, обзор qilishdi. Aka, bu moda nechi pul ekan, aka? Aka, mo oq moda nechi pul oq moda, aka? 3 million. 3 million. Telefon nomeringiz nechi, aka? 90lik. Ha, bu telefon yo'q, lekin gap yo'q ekan. Figurasi, paypag'i chiroyli kaptar ekan. Yo'q, berishdi deyman. Chiroyli kaptar ekan. Hamma yo'q joyida ekan, men kaptar. Aka, bozoringizni bersin, aka. Telefon nomeri yo'q ekan. Bular kimdan, aka? Turbachilar. Turbachilar egasi yo'q ekan. Egasi yo'q ekan, ukalar. Bular kimdan, aka? Nechi pul ekan bular? 1,5 million. Aka, bularni uchiryapsizmi? Uchyaptimi, aka? O'ynab uchadi. Telefon nomeringiz nechi? 93lik. 913 59 51. Aka, bozoringizni bersin. Qiziqqanlar aloqaga chiqib, o'ynab uchar ekan mana shu kaptarlar. Bular kimdan, aka? Nechi pul ekan, aka, bular? 1,5 million jupi. Ha, telefon nomeringiz nechi, aka? Mana shu yerda ekan, sotiladi ekan. Sizdanmi chinnilar, aka? Nechi puldan bular, aka? 3 jupi 3 million. Telefon nomeringiz nechi, aka? 90 Aha. 300 300 85 05. 85 05. Bozoringizni bersin, aka, chiroyli kaptar ekan. Bosh narsalar. Alloh baraka bersin, aka. Sog' bo'ling. Bular kimdan, aka? Bular egasi. Bular kimdan? Egasi yo'q. Egasi yo'q ekan. Bular egasi kim? Hoji, Hoji akam nima? Nadiyalari ov qilib. Qilyapti uyda deydi. Bir oy bo'lyapti. Bom topaymi? Menga ro'para qilib qo'ying. Bular kimdan? Bir mollarni aytinglar, narx navolarni. 1 million. 1 million. Telefon nomeringiz nechi? Hoji aka? Ha, nomeri yo'q ekan. Bu tomon Qora so'ng. sochli. Qora sochlar. Bular nechi pul, aka, bular? Nar 1 million. Modasichi? Odasi bizdan bor. Moda. Telefon nomeringiz nechi, Hoji aka? 77 Ha? 385 Ha? 25 56. 25 56. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Charchamayapsiz. Aka, narxlari nechi pul bo'ladi? Mol arobi 3 dollar deyapti. Mol 1 million 600 olishibdi. Mol 1,5 milliondan dedi. Juvonalar 1,5 milliondan, a? Mo pastdagilar ham sizdanmi? Ha, bizdan. Bak, kishmish bilan qora 100 dollardan deyilyapti. Chinnilar 500 mingdan ekan. Chinnilar 500. 500 ming ekan. Mol 300 ming ekan. Telefon nomeringiz nechi? 94 094 85 00. 85 nomer. O, chiroyli ekan ononlari. Buni olishdimi buni, aka? 1 million 600 ming so'mga olinibdi mana shu kaptar ham. Gap yo'q, kaptar ekan. Barakasini bersin, olganga ham, sotganga ham, aka. Sog' bo'ling. Bular kimdan, aka? Nechi puldan, aka? Assalomu alaykum. Abdubek Izimsiz, aka. Oqbuvonalar Ha, qora kattasi 200 dollar. 200 dollar. Bularchi, hakkalar? Hakkalar ham 150 dollar. 150 dollar. Telefon nomeringiz nechi? 90 72. 72. Bozoringizni bersin. O, kaptar ham chiroyli kaptar ekan. Kimdan bu? Aka, assalomu alaykum. Kimsiz? Sog'siz? Nechi puldan ekan juvonalar, aka? Hozir 200 dollar, bu 100 dollar. 100 dollar. 200 dollar narigisi. Telefon nomeringiz nechi, aka? 91 Aha. 179 50 74. 50 74. 74. Chiroyli kaptarlar ekan. Monosi moda chiqadi shekilli. Majlis moda. Ha. Bu na bir tovoq emas bular? Yo'q, alohida alohida. Alohida alohida. Aka, bozoringizni bersin, aka. Sog' bo'ling. Ha, Azamat aka, ikkita qolibdi-yu, ha, gapda. Ha, nechi puldan bular narxlari? Sil 500, 500 ming, 200 dollar. 200 dollar. Telefon nomeringiz nechi? 93 212 26 85. Juvona. Bozoringizni bersan aka. Xo'p, bular kimdan ekan bular? Ukam 1,5 million. 1,5 million jupi. Egasi yo'q ekan, ketib qolibdi. Bular sizdanmi? Egasi yo'q ekan. Selpon. Uchovi ham moda ekan. Uchovi ham moda ekan. Egasi yo'q ekan lekin. Oqlar oddiyroq ekan. Bu oqlar kimdan ekan? Oqlar kimdan ekan? O'z assalomu alaykum. Siz nechi puldan ekan bular? Uka hammasi narx oldi. Narxi Yengil 50 dollardan beraveradi. 50 dollardan. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99lik. 430 85 55. 85 55. Bozoringiz bersin. Bularchi, qoralar. Mendan bu ham. Bular ham sizdan. Bular narxlari nechi puldan? Bularni jupini 100 dollardan deyapti. 100 dollardan. Pastdagilar ham sizdan, juvonalari. Juvonalar, mana shular bolalari. Ha. Hozirgi nomerga aloqaga chiqa olasizlar, ukalar. Bular ham sizdanmi? Bu ham mendan. Bular ham. Bir to'p ekan qoralar. A? Bularni jupi 2 million, 1,5 million qilib beraveramiz do'stlar. Bu pastdagichi. Pastdagi ikki oqam mendan. Bular jupi nechi pul bular? Bular tayyor jupli Ha, 4 millionga beramiz. 4 millionga berar. Hozirgi nomerga aloqaga chiqa olasizlar. a? Deyilyapti. 5 million narx aytilyapti aka. Bozoringiz bersa, sog' bo'ling. Mana ham mana. Akam, bular narxlari nechi pul ekan? 3 milliondan qizil toshlar. Qizil toshlar 3 milliondan. Oqlarchi, modami? Moda 1 million. 1 million. O narchi? Nar 300 dollar. 300 dollar. Chiroyli katta ekan. Telefon nomeringiz nechi? Moda ham bor. Bu nechi bu narxi? 200 dollar. Telefon nomeringiz nechi? 93 lik. 018. Bozoringiz bersanki. Bularda egasi yo'q ekan shekilli, ko'rinmayapti. Bular kimdan ekan? O qizil to'sham zo'r ekan, u keksa ekanda, katta. Egasi yo'q ekan a? O o'zi mana qizil to'shi nechi pul deyapti? Ha. Keksaroq ekan kaptar. Chiroyli kaptar ekan. Bular kimdan ekan? Iqror aka sizdanmi? Yaxshimisiz aka? Narxlari nechi pul bularni? Jupi 2,5 million. Bularchi? Bular 2,5 million. Ha, 3 million. 3 million. Bular ham sizdan. Bular bizda. Bular narxlari nechi puldan? 200 dollar moda. Mo 500 dollardan modalar. Onlar 300 dollar. telefon nomeringiz nechi? 97. 97 lik. 39 39 00. Yaqin haligi. Ha. Nima? Bu bular bularchi, bularchi? 400 dollar. Ama 1000 dollar. Ha, 16 500 dollar. 16 800 dollar. 800 dollar. Bu ham Iqror akamdan telefon qila olasizlar qiziqqanlar. Iqror akamda kaptar ko'p. Serob. Xilidan bor, xilidan. Ha? Xilidan bor. Ko'rib yoqqanini so'rab telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar aka ukalar. Bozor ham shu yerda tugadi, boshqa kaptar yo'q ekan bugun ozroq chiqdi. Hammanglarni ishinglarga omad, doim sog' salomat bo'linglar.